18 ming dollarga 2 xonalik uy desam hozir hamma ushbu videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'radi va do'stlariga shundoqqa jo'natadi. Arzon variant chiqdi deb. To'ppa to'g'ri eshitdingiz. 18 ming dollar to'laysiz, qolganini bo'lib-bo'lib to'lab borasiz 7 yil mobaynida. Ipoteka asosida uy so'raganlarga maxsus uy. 2 xona yangi domlardan vokzal hududi. Mana bu uyimizning kirish eshigi, bu egasi bo'ladi. Va prixoshka. Mana. Uzun koridor. Maza qilib yashaysiz. 56 metr kvadrat glukhoy xonalarsiz. Idealni planirovka. To'g'rimizda sanuzil joylashgan. Suv, gaz, svetda muammo yo'q. Pul avtomat bo'lsa ham kirmashinka bor. Issiqlik manbaylari qilingan. Ya'ni radiator bor hamma joyda. Suvni tekshirib ko'ramiz. Marhamat, suv bor. Biz vokzal yoki pavrot hududidamiz. Xullas ikkalasining o'rtasida. Chay fabrika mo'ljal 5-chi milsa xona orqasidagi yangi donlar. Marhamat. Bu xona proyekt bo'yicha zal bo'lish kerak. Negadir xonadon egalari spalni qilib yuborishdi. Remontlar o'rtacha holatda, hamma xonada deraza bor, pol laminat, pardalar ilingan. Xullas kiramiz, yashaymiz. Manzil juda ham yaxshi joyda. Va spalnisi. Bu yotoqxona bo'ladi. Mana, xohlang detski qiling, xohlang katalar uchun yotoqxona. Hamma xonamiz derazasi domni orqa tomoniga qaragan. Bitta patologlarni ko'rsatib qo'yasiz, gipsokartonda shakl qilingan. Demak, ta'mir holatlari a'lo darajada. Fasoni eskirgan bo'lishi mumkin, modasi, lekin holati yaxshi. Ha, bitta aybi bor. Agar uy ko'rishga kelganda ehtiyot bo'ling. Qo'lni tiqib olsangiz, to'q uradi, aniq. Ehtiyot bo'lamiz mana shu narsaga. Xo'p, oshxona. Ayollarimiz hozir kutib o'tirishibdi. Qanaqa ekan oshxona deb. Mana shunaqa oshxona. Juda ham zo'r. Akrildan voydot, akrildan oshxona mebellari, fartuklar kafel qilingan, xolodilnik kichkina bo'lsa ham bor, suvga ariston bor. Mana bu katyolimiz uyimizda issiqlik moslamasi, ya'ni qish kuni bizda issiq suv bilan va issiqlik manbayi bilan ta'minlab turadi. Deraza. Gazga yangi o'chirg'ich qo'yilgan, moyka o'tishga. Mana shu bo'lyapti uyimiz. 56 metr kvadrat, yangi dom, birinchi qavat. Pastimizda ham odam yashaydi. Polni podvalda ham. Bu ikkinchi qavat hisobida. Kadastr bor, naqd pul asosida va ipoteka asosida sotiladi. Boshlanish to'lovi 18 ming dollar, uyda umumiy narxi esa 46 ming AQSh dollar bo'lyapti. Telefon qilamiz va do'stlarimizga shuni jo'natamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like, comment, podelitsa va mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaga katta rahmat.